Hoy singlim, hoy ukajon, o'g'ling qayerda sarson? Nima qilib yuribdi, kimlarni do'st tutibdi? O'qishga kitobi yo'q, olishga savobi yo'q. Ko'chada aytib netadi? Kim nelar o'rgatadi? Axir ertang shu bo'lsa, yigitga hunar bering. Ko'chada jonon talay, yigitku har qalay. Bugun olmasa hunar, erta kelsa kech bo'lar. Mayli bo'lsin zabti tez, yigitga yarashadi. Qiz zoti bilsang ukam, ularga boshqacha qarashadi. Gap gapirsam tagi ko'p. Bugun sen deginda xo'p, shahar oralab asta hunar topgin birpasda. Keyin yoqqanin tanlab yigitga hunar bering. Qiz topmasdan o'g'lingga avval bergin sen hunar. Nonin topsa u halol, halol qiz ham topilar. Ayni o'rganar yoshi, hali aynimay boshi, tez turing o'rningizdan, choping bugun har taraf. Bilsang agar singiljon, bola bo'lar oq qog'oz. Unga solgan surating qiyomatda chalar soz. Sozi yoqimli bo'lsin, o'zi aqlli bo'lsin desang agar singiljon, yigitga hunar bering. Bugun eplaydi o'zin, erta boqar oila, bir kun kelib vatanga keltirar u foyda. Mayli bo'lsin duradgor yoki olim, san'atkor, etikdo'zmi, sartarosh, kim bo'lsa ham qo'lida halol puli bo'ladi. Hunari bor yigitni oti avval chopadi. Omad, obro' va boylik kuni kelib albatta o'zi uni topadi. Xullas, yigit boshiga tushmasidan bir tashvish, o'ylanib o'tirmasdan yigitga hunar bering.